Har kuni ertalab uyg'ongan ayollarning birinchi fikri: "Bugun nima ovqat qilay?" Erining birinchi fikri esa: "Telefonim qayerda?" Mana shu global muammoni hal qilish uchun o'zim har kuni shirin ovqatlar videosini YouTubedan qidiraman. Blogerlarning har bir retseptida bitta umumiy qoida bor. Men hech bo'lmaganda bitta masalliqni umrimda ko'rmagan bo'laman. Video boshlanishida qovoq gulini qovuramiz. Qovoqni o'zi ham muzlatgichda yetim bo'lib yotibdi. Endi gulini ham yeyish kerak. Kokos suti qo'shamiz. Bizda kokos emas, kokosni rasmini ko'rmagan odamlar ham bor. Shuni o'rniga qatiqmi, suzmami qo'shsa bo'lmasmikan? Avokado bilan bezaymiz. Avokado faqat paketida nomi yozilgan magazinlarda bo'ladi. Uni narxini ko'rib, oldida selfi tushgan rasmimni bir hafta istoriyaga qo'yib yurganman. Yana bittasi chiqadi. 4 kilogramm mol go'shtidan shirin ovqat qilishni o'rgataman. Kechirasiz, bu shirin emas, bu xavfli ovqat bo'ladi. Go'shtni tugatib qo'yganingiz uchun uydagilardan eshitgan shirin gaplaringizdan keyin mahallada go'shtxo'r degan nom chiqarasiz. Men o'zim xalqaro retsept o'ylab topdim. Shuni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Uni xohlagan yog'ingizda qovurib, ustiga холодильник da turgan 7 ta pomidordan 3 tasini to'g'rab yuborasiz. Qarabsizki, food blogerlar retseptini ko'rib, oxirida tuxum qovuradigan kelin uyushmasiga a'zo bo'lasiz. Xalq pazandasi bo'lish uchun menga hoziroq obuna bo'ling. Pazandalarga jo'natib qo'yamiz.